Jannatga olib boradigan yo'l bitta emas, juda ko'p. Hatto ulamolar aytadilarki, tasavvuf mashoyixlarining ajoyib gaplari bor. Allohga olib boradigan yo'llar Alloh tomon yurgan insonlarning adadishadir. Ko'ring. Allohga olib boradigan yo'l Alloh tomon yurgan odamlarning adadisha. Har bitta odamga alohida yo'l bo'lishi mumkin. Siz masalan shariy ilmlar tomonidan borish osonroqmi desangiz, u amalga bog'liq. Kimdir shariy ilmlarni egallaydi, mumkin halokatga ketib qolishi mumkin, Alloh asrasin. Kimdir shar'iy ilmlarni egallamagan, lekin Alloh uni qalbiga shunday muhabbat solganki, u eng ulug' darajalarda bo'lishi mumkin. Hatto ba'zi bir kishilar umuman amal qilmasdan Allohga yetishib qolgan. Qanaqa desa, bir jangda bir sahobiy kelib, "Ey Allohning rasuli, agar men shu jangda siz bilan jang qilib o'ldirilsam, jannatga kiramanmi?" Ha, shundoq bo'ladi. Iymon keltirdim bo'lmasam dedi, iymon keltirdi, kirdi, o'ldi, shahid bo'ldi. Rasul akram alayhissalom aytdilar, bitta ham amal qilmasdan jannatga to'g'ri ketdi. Mumkin.